ومثل العلم لن تلقى خليلا وأهل العلم نعم الأصفياء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. Ammo ba'd, Alloh subhanahu va taolodan madad so'rab biz Jami'ul Ulum va Hikam kitobini o'qishda davom etamiz. Xo'p, biz o'tgan darsimizda iymon va islom haqida gapirgan edik va islom deganda butun dinni tushunamiz, iymon deganda butun dinni tushunamiz. Bular hammasi kirar ekan shar'iy istilohda, butun amallarni hammasini islomni ichiga kirgizsa ham bo'lar ekan va hamma amallarni iymon degan atamani ichiga kirgizsa bo'lar ekan va shular haqida ba'zi bir nima nususlarni o'qiyotgan edik. Shundan bugun o'qiyotganimiz musannif rahimahullohning so'zlari, ya'ni bizda bu musannifda hamma gaplarini faqra faqra qilib bo'lib bergan raqam bilan 156 nimaga keldik. Sizlarda ham raqam bormi? Nima yo'q-a? Masalan, har bitta hadisga, har bitta imomning gapiga bitta nima qo'ygan, raqam qo'ygan bizda. O'shanaqa nimada raqamdan 156 raqamda ekanmiz. Xo'p. Sahih Muslimda kelgan Abbos ibn Abdul Muttolib radhiyallohu anhu dan Nabi sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar. Iymonni ta'mini tatgan kishi kim? Zaqa ta'mal iymon man radiya billahi robba. Allohni Rob deb rozi bo'lgan va Islomni din deb rozi bo'lgan va Muhammad sallallohu alayhi vasallamni rasul deb rozi bo'lgan odam iymonni ta'mini tatdi dedilar. Allohning rububiyatiga rozi bo'lish taqozo qiladiki, Allohni sheriksiz yolg'iz o'ziga ibodat qilishga rozi bo'lishni taqozo qiladi. Chunki agarda kim Allohni Rob deb, lekin ibodatni Allohni o'ziga qilmasa, demak u rububiyatida noqislik bor degani. Va rido bi tadbirihi lil abd, banda uchun Alloh taolo tadbir qilganligiga rozi bo'lish va unga ixtiyor qilganligiga rozi bo'lish. Alloh nimani ixtiyor qilgan bo'lsa, bizni shaklimizda, umrimizda, rizqimizda, hamma narsada Robbimiz nimani ixtiyor qilgan bo'lsa, biz rozimiz. Mana bu rozimiz degan gap Alloh taoloni Rob deb tan olish degani. Islomni din deb rozi bo'lish degani taqozo qiladiki, uni boshqa dinlardan uni ixtiyor qilish, jumlatan va tafsilan. Islom dinini ichida bor bo'lgan ahkomlardan ushur berish, masalan, zakot berish bormi? Islomni tan oladi-yu, lekin zakot yoqmaydi menga. Desa u musulmon bo'ladimi u? Islomni tan olaman, islom yaxshi-yu, lekin shu ikki xotinlik yomonda buni desa. Bu islom bo'ladimi bu narsada? Udkhulu fis-silmi kaffatan dedi Alloh taolo. Islomga tamoman baravariga kiringlar. Birini qabul qilib, birini qabul qilmaydigan odamlarni Alloh taolo ularni aqlsizlikda ayblagan. Xo'p. Muhammad sallallohu alayhi vasallamni rasul deb rozi bo'lish taqozo qiladiki, Allohni huzuridan u kishi keltirgan hamma narsaga rozi bo'lishdi. Allohni huzuridan nimaki keltirgan bo'lsalar, shunga taslim bo'lish, shuni qabul qilish. Va bu narsani qabul qilish bit taslimi val inshiroh, ya'ni taslim bo'lish bilan va qalbi ochiqlik bilan. Yomon ko'rib emas, munofiqlarga o'xshab wala yunfiquna illa va hum karihun deganda yomon ko'rib nafaqa qilish emas. Tamoman qalbi ochiqlik bilan taslim bo'lish. Xuddi Alloh taolo aytgani kabi. Fala bu ta'kid kalimasi. Ya'ni yo'q, o Robbinga qasam, ya'ni ikkinchi ta'kid bu. Robbinga qasamki, ular iymonli bo'lmaydilar, hatto o'rtalarida kelishmay qolgan narsalarda ey Rasululloh sizni hakam qilmagunlaricha. Keyin ular siz hukm qilgan narsadan qalblarida biror bir siqilishni topmaydigan bo'lmagunlaricha. Qalbida biror bir haraj qolmasligi kerakki Rasululloh chiqargan hukmdan va tamomila taslim bo'lmaguncha va yusallimu taslima. O'sha narsada qalbida agar bir injilish bo'lib qolsa Rasululloh chiqargan hukmdan eh shirda bir anu demadida Rasululloh degan narsaday bir agar norozichilik alomati bo'lsa, demak Rasulni Rasul deb rozi bo'lmagan bu odam degan. Rasulni Rasul deb rozi bo'lish birinchi o'rinda Rasulullohni keltirgan narsasini tasdiqlash, keyin ergashishni taqozo qiladi. Jumlatan va tafsilan. Bizda jumlatan bor, lekin tafsilan yo'q. Musulmonman degan odamlarda ham tafsilan, masalan, sunnat degan joyda
ba'zi joylarda amal qilgisi kelmaydi. Nomahram ayollar bilan bitta uyda yashayveradi. Ukasini xotini, akasini xotini, yangamiz deydi, uyda aralashib yuraveradi. Bu nomahramsi bilaman deydi, in noqulayda deydi. O'rganib qolganmiz deydi. Bu degan islomga amal qilish degani emas-da bu. Islomga amal qilish degani Rasululloh nima degan? Yurish turishimiz hammasi ana shuni Rasululloh nima qilgan, nima degan? Ana bu narsa Rasulullohni rasul deb taslim bo'lgan odam shunday bo'ladi. Rozi bo'lgan odam shunday bo'ladi. Sahihayinda Anas roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabi sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar. Uchta narsa bor, agar kimdaki shu narsa, uchta narsa bo'lsa, u ular inson unda iymon halovatini topadi. Birinchisi, Alloh va rasuli unga boshqalardan ko'ra suyukliroq bo'lishi va bir kishini faqat Alloh uchun yaxshi ko'rishi. Va ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Faqat Alloh uchun yaxshi ko'radi. Va u odam kufrga qaytmoqligini yomon ko'radi. Alloh uni kufrdan qutqazgandan keyin kama yakrahu an yulqa finnar. Xuddiki olovga tashlanishini yomon ko'rgani kabi. Ya'ni olovga shunchalik tashlanishni qanchalik yomon ko'rsa, kufrga qaytishni shunchalik yomon ko'radi. Bir rivoyatda mana shu uchta narsada iymon ta'mini tatadi deb kelgan. Va ba'zi rivoyatlarda iymon ta'mini va halovatini topadi deb kelgan. Bir xil ma'no bular bir-birini, ya'ni quvvatlaydi, tafsir qiladi. Sahihayda Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilarki, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va validihi va nasi ajma'in. Sizlarda birortalaring mu'min bo'lmaydi, hattoki men unga bolasidan va otasidan va jamiki odamlardan ko'ra suyukliroq bo'lmaginimcha dedilar. Mana bu narsa, ya'ni odam o'ziga o'zi hukm chiqarayotgan narsa bu. Agar Rasululloh biz uchun qalbimizda hamma narsadan suyukli bo'lsa, demak bilingki, alhamdulillah bu odam mu'min degani. O'ziga o'zi inson ya'ni savol berib imtihon ko'rsa bo'ladi. Bir rivoyatda keladiki, ahlidan, molidan va hamma odamlardan degan. Ahlidan, molidan. Hozir bizni o'qiganimizda bir rivoyatda bolasi, otasi va hamma odamlardan. Ya'ni ma'no bir-biriga yaqin. Musnad Imom Ahmadda Abu Razin al-Uqayli dan rivoyat qilinadi, aytadilarki, men aytdimki, ey Rasululloh, iymon nima dedim? Rasululloh aytdilarki, la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah deb va Muhammad abduhu va rasuluhu, Allohning bandasi va rasuli deb guvohlik berishliging va Alloh va rasuli senga boshqalardan ko'ra suyukliroq bo'lishi va olovga kuyishliging senga yaxshiroq bo'ladi Allohga shirk keltirmoqligingdan ko'ra. Sen an tuhibba g'ayra zi nasab, hech nasabi yo'q bo'lgan, ya'ni qarindosh bo'lmagan odamni ham yaxshi ko'rishing. Faqatgina uni Alloh uchun yaxshi ko'rishing. Qarindoshchilik yo'q berdi. Agar sen mana shunday bo'layotgan bo'lsang, iymon muhabbati qalbingga kirib borgan bo'ladi. Xuddiki suvni muhabbati chanqoq kishiga, issiq kunda chanqoq kishiga suvni muhabbati kirib borgani kabi. Ya'ni ana bu narsa arablarga juda ham tushunarli narsa. Qultu ya Rasululloh, kayfa li bi an a'lama anni mu'min? Menga qanday mumkin bo'ladi, men mu'minligimni bilishim qanday mumkin? Ya'ni o'zimni mu'minligimni o'zim bila olamanmi dedilar. Qola aytdilarki, ma min ummati aw min hadhihi al-umma abdun ya'malu hasanatan. Meni ummatimdan yoki mana shu ummatdan biror bir kishi hasanot, yaxshi ishni qiladigan va uni hasanot ekanligini bilsa va Alloh taolo unga mukofot berajakligini, yaxshilik bilan mukofot berishligini bilsa, mana bu narsa va odam, mana shu odam, ya'ni ma min ummati aw min hadhihi al-umma abdun ya'malu hasanatan, biror bir hasanat qilmaydiki, o'shanda u biladi buni hasanot ekanligini. Ya'ni bu deganiki, sen bir yaxshilik qilsang, o'shani yaxshilik ekanligini qalbingdan bilasan-da, Alloh bir yaxshilik bilan mukofot qilishligini bilasan. Va yana yomonlik qilsa, va la ya'malu sayyatan, biror bir yomonlik qilmaydiki, illo o'sha narsani biladiki, buni yomonlik ekanligini. Ya'ni yomonlikni qilsa, o'sha yomonlikni yomonlik ekanligini qalbi his qiladi, yomonlikligini. Nima qilibdi bu deydi bir xil odamlar. Gunoh ishni qilib, xuddi savob qo'sh qilgandek bezarib turaveradi. Mana bu narsa insonni mu'min emasligiga dalolat qilayotgan narsa. Yomon ishni qilgan paytda odam ichi o'shanda bir g'ijil bo'lib turib, ichi g'ash bo'lib qoladi. Va Allohdan istig'for so'raydi va biladiki, uni Allohdan boshqa kishi mag'firat qilmaydi. Mana shunday bo'lsa,
illa va huva mu'min. Bunday qilmaydi, illa mu'min odam qiladi buni. Ya'ni yaxshiligi qilsa u yaxshilikni biladi va alloh taolo mukofotlaydi deydi, yomonlikni qilsa biladi yomonlik ekanligini, qalbi his qiladi va alloh menga yomonlikni bilan jazolaydi deydi. Bu ishni hech kim qilmaydi, illa mu'min odam shunday qiladi degan. Ya'ni mu'min odamda shu narsa his qilinadi ichidan. Ammo iymoni bo'lmaydigan bo'lsa, unga xuddiki burniga bir pasha qo'nsa, bunday qilib pashani uchirib yuborgandek bo'ladi bir ma'siyat ishni qilishimga. Mana bu qalbi qotib ketganligidan, iymon yo'qligidan. Musnadda Imom Ahmad musnadida va boshqalarda Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytdilarki: "Man sarratuhu hasanatuhu va sa'atuhu sayyi'atuhu fa huwa mu'min." Mana hozirki o'qigan hadisimizning yana bir ma'nosi bu. Kimniki agar yaxshiligi uni xursand qilsa va yomonligi uni xafa qilsa, u mu'min odam degani. Bilsinki u mu'min u. Va Baqi ibn Mahlatni musnadida kelgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir eshitgan odamdan rivoyat qilgan u kishi, Rasululloh aytganlarki, iymonni haqiqiy sof iymon agar ida asata, agar yomonlik qilsang yoki biror odamga zulm qilib qo'ysang, qulingami yoki cho'ringami yoki odamlardan birisiga zulm qilib qo'ysang, sumta au tasaddaqta, roza tutasan, xijolat bo'lib Allohga bir yaqin bo'lish uchun roza tutasan yo sadaqa qilasan, agar yaxshilik qilsang xursand bo'lasan. Mana bu nimandan? Iymondan. Bu inson o'zini o'zi mana shunday holatini his qilishi. Musnad Imom Ahmadda Abu Saiddan rivoyat qilinadi, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytdilarki, mu'minlar dunyoda 3 toifa bo'ladi. Salasatu ajza degan 3 bo'lak bo'ladi, ya'ni 3 toifa mu'minlar. Birinchi: alladina amanu billahi va rasulihi thumma lam yartabu, Alloh va rasuliga iymon keltirgan, keyin hech shubha qalblarida bir shak shubha qolmagan, mollari jonlari bilan Alloh yo'lida jihad qilgan mu'minlar. Valladina ya'manuhun nasu ala amvalihim va anfusihim. Va ikkinchi toifa, bu birinchi toifa hozir aytganimiz. Ikkinchi toifa valladina ya'manuhun nasu ala amvalihim va anfusihim. Ular shunday kishilarki, odamlar ularga o'zlarini mollari va jonlariga omon qilib topshiradigan, jonlari va mollariga omon qoladigan odamlar degani, omonatlik odamlar. Molni ham, jonni ham ishonib topshirsa bo'ladi. Bu ikkinchi. Uchinchisi: summalladina idza ashrafa ala tama'in tarakahu lillahi azza va jal. Ular agarda bir tama o'rniga agar ro'para kelib qolsa, uni Alloh azza va jalla uchun tarqib ketayotgan odamlar. Ya'ni bandasidan hech narsa umid qilmaydigan odamlar degan. Yana shunda musnadda kelgan Imom Ahmadni musnadida fihi degani, Amr ibn Abasadan aytadilarki, men aytdim ey Rasululloh, islom nima? Rasululloh aytdilarki, kalomni nima yaxshi qilish, tibul kalam, ya'ni yumshoq gapirish va taomni yedirish, ihson, ya'ni odamlarga taom berish. Men aytdimki, iymon nima? Aytdilarki, as-sabr va samahatu, sabr qilish va samohat. Samohat degani nima? Kechirimli bo'lish, bag'ri kenglik. Inson birovni gapini o'tib yorishi, to'g'ri qabul qilishi, odamlarga borini baham ko'rishi, xullas, ya'ni Rasululloh aytganlar kabi, bu'itu bin hanifiyati samha. Samha nima degani? Samha, men hanifi samha bo'lgan, bu qulay degani. Dinimiz mana shu qulaychilikka qurilgan. Musulmon odamlarda mana shu samhan iza ba'a, samhan iza ishtara deganday, ya'ni samh degan bay qilganda ham mayli deb osongina bir hamma narsa oson bitib ketaveradigan odam, mana bu samohatlik odam degani. Bo'lmasa buni teskarisi boyagidek tormoz odam degani. Hamma narsada bitta rol tegib qolsa bu odamga, agar albatta tormozni bosadi. Odamlar iltimos qilsin menga deb. O'shanda tormoz bo'lsa, keyin unga yalinishingiz kerak. Endi birodar, unday qilmang, qo'y, Alloh uchun. Ha, mayli, Alloh uchun bo'lsa mayli deb keyin o'tib yuboradi. Yana bir marta bo'lsa, yana hamma tinch ketish paytda yana qiqillatib tormoz bo'sadi. Hamma o'yinga kallasini uradi borib, ha nima bo'ldi desa, yana nimadir bo'lgan. Yana yalinishingiz kerak borib. Ha, bo'pti mayli deyiladi. U samh emasda u. Ana shu bu musulmonchilikda eng yaxshi din, eng yaxshi narsa odamni, ya'ni bag'ri keng bo'lishi. Men aytdimki, ay islomni qaysi afzal desam, aytdilarki, musulmonlar kimniki tilidan va qo'lidan salomat qolsa, mana bu islomni eng go'zali. Qultu ayyul imani afdal, iymonni qaysisi afzal desam, aytdilarki, xuluqun hasan, yaxshi xulqdilar. Ajoyib savollarga juda ham joyidagi javoblar.
ya'ni islom deganda qarang, tashqi ko'rinishda aytib beryaptilar, iymon deganda xuluqun hasan, yaxshi xuluq. Chunki xuluqni joyi qayerda? Qalbda. Xuluq qalbdan paydo bo'ladi. O'zi aslida xuluq e'tiqoddan paydo bo'layotgan narsa va qalbda paydo bo'ladi va uni samarasi tashqarida ko'rinadi. Xuddiki asluha thabitun va far'uha fis sama degandek, aslisi sobit qalbda ekilgan, uni far'i tashqarida ko'rinadi. Agar xuluq bo'lmasa insonda bu bo'lmaydi. Men misol uchun saxiylik bu xuluq bu. Lekin molni tarqatishlik saxiylik degani emas bu. Deputatlar saylov oldida mol tarqatadi. Saxovatmi bu? Bu nima bu? Xuddi baliqqa chuvalching tashab, to'r tashaganga o'xshagan narsalar bular. O'zini maqsadi uchun birovlarni ildirib, bir nimadir qilish. A shuncha saxiy ekansan, nima boshqa payt qilmading shuni? Nima bugun qilyapsan faqat, deydi mu odam? Mayli, o'sha ham katta gap bermagandan ko'ra, o'sha ham har nima xalqqa yordam qila bir narsa. Xullas, ya'ni xulqni joyi qalbda bo'layotgan narsa. Rasulullohdan iymon haqida so'ralinganda qaysi, ya'ni iymonda qaysisi afzal desalar, xulqun hasan. Mu'minlarda xulqligi xulqsiz mu'mindan albatta yaxshi degani. U odam har qancha olim bo'lsa ham, agar axloqsiz bo'lsa, boy bo'lsa ham axloqsiz bo'lsa, u chiroyli mu'min emas, u chiroyli iymon ko'rinmaydi unda. Va Hasanul Basri sabr va samohatni shunday tafsir qildilar. Aytdilarki, huwa sabru an maharimillah, u Allohni harom qilgan narsasidan sabr qilish va Allohni faroizlarini berish bilan bag'rikin samohat, ya'ni samohat degani qalbi ochiq bo'lishi. O'zi aslida ba'zilar buni sabr deganda, sabr o'zi nima bo'ladi? Ma'siyatdan sabr qilish va qadarga sabr qilish va to'atga sabr qilish. Eng og'ri qaysisi? To'atga sabr qilish. Chidab doim Allohni farzlarini bajarishga, doim to'atda turish, bu davomiy qilish qiyin narsa buni. Ma'siyatdan sabr qilish undan keyingisi. Eng yengili qadarga, musibatlarga sabr qilish. Sabr deganda o'zi asosan o'shani tushunadi hamma. Termiziyda va boshqalarda keladi Oyisha radhiyallohu anhodan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytadilarki, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqo. Mu'minlarda eng iymoni komili xulqi chiroylisi dedilar. Ana yuqoridagi hadisda ham qaysi iymon afzal deganda nima dedilar? Al-xuluqul hasan. Chiroyli xulq dedilar. Keyingisida akmalul mu'minina imanan nima? Ahsanuhum xuluqo. Xulqi eng yaxshisi dedilar. Va Abu Davud va boshqalar Abu Hurayrani hadisdan buni chiqargan. Bazzor musnadida Abdulloh ibn Muaviyatul G'odirini hadisdan chiqargan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytadilar, Rasululloh aytdilar, "Salatun man fa'alahunna faqat ta'ima ta'mal iman." 3 ta narsa borki, kim agar shu 3 ta narsani qilsa, iymon ta'mini tatib ko'rgan bo'ladi. Kim yolg'iz Allohga ibodat qilsa, uni undan boshqa iloh yo'q deb Allohga, yolg'iz Allohga ibodat qilsa, buni ichidan inson his qilsa va ato zakata malihi tayyibatan biha nafsuhu fi kulli am va har yili molini zakotini nafsi u bilan tayyib bo'lgan holatida, ya'ni nafsi ochiq bo'lgan holatida zakotini bersa. Va yana bir hadisda zikr qildi, va zakaral hadis, hadisda oxirigacha aytib berdilar. Ya'ni Alloh yo'lida berganda qariganini bermasa qo'ydi. O'lib qoladi, mana berib yubormasang tezroq deb. Ovqat sasib qoladi, olib chiqib ber bollaga deydi-ku. Valad darina, ya'ni bu o'sha nimasi, har nima qarib qolgan, kasalib qolgan, shu hammasi shu sifatlar ekan. Valas sharat allaima valal marida, lekin avsata a'malikum amvalikum. Mollaringning eng yaxshisi, avsat degani eng a'la degani. Alloh subhanahu va taolo sizlardan yaxshisini so'ragan yo'q. Va sizlarni yomoniga buyurgan yo'q. Deganlarda va zakka abdun nafsahu, va bir banda o'zini o'zi poklasa degan. Xo'p. Hadis va fi oxirihi faqala rajulun va ma tazkiyatul mar'i nafsahu. Shuni oxirida keldiki, kishi o'zini o'zi tazkiya qilishi, ya'ni odam o'zini o'zi poklasa deb kelganda hadisda. O'zini o'zi poklasa deb kelgan. Keyin savol beruvchi so'radiki, o'zini o'zi poklash nima? O'zini nafsini poklash nima deganda, ey Rasululloh deganda aytdilarki, an ya'lama annalloha ma'ahu haythu kan.
olloh qayerda bo'lsa ham banda olloh u bilan birga deb bilishi, banda qayerda bo'lmasin olloh u bilan birga deb bilishi, mana shu narsa o'zini o'zi tozalashi. Tazkiya degani o'zini o'zi ichini tozalashi degani. Bu yerda o'zini o'zi fala tuzakku anfusakum degan oyatdagi tazkiya emas bu, o'zlaringni o'zlaring poklamanglar degani maqtamanglar ma'nosida. Bu oyatdagisi o'zlaringni o'zlaring maqtamanglar, meni taqvom, meni ilmim, meni tozaligim deb gapiradida odamlar. Yo bir joyga bordim, endi juda notoza ekan, endi men hech chidamayman, meni uyimga qarab buni uyga qarasa deb o'zini o'zi misol qilaveradi hamma narsaga odam. Mana bu ko'p odamda bor bo'lgan narsa. O'shalar o'sha oyatni eslasinki, fala tuzakku anfusakum, o'zlaringni o'zlaring oqlamanglar degan. Bu manmansirashni bir turi bu. Va xorraja Abu Davud avval al-hadis duna oxirihi. Abu Davud bu hadisni avvalini chiqargan, oxirini emas. Tabaroniy Ubodat ibn Somitni hadisdan chiqargan, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilarki, iymonni afzali Alloh qayerda bo'lsang ham sen bilan birga ekanligini bilishing dedilar. Sahihaynda Ibn Umar radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytdilarki, al-haya'u minal iymon, hayo iymondan. Mana bu hayo amal bu iymondan deyaptilar. Va Imom Ahmad va Ibn Moja Irbod ibn Sariyani hadisdan chiqaradilar. U kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilib, Rasululloh aytdilarki, innamal mu'min kal jamali al-anif haythuma qida in qada. Haqiqiy mo'min odam kim? Mo'min odam xuddiki ergashsa yetalovga yuradigan tuyadek bo'ladi, yuvosh tuyadek. Anif degani yuvosh degani. Ya'ni o'zi anif degani burniga temir o'tkazilgan bo'ladi-ku. O'sha burniga temir o'tkazsa, yosh bola bo'lsa ham, tortsa ham, qaqqa bo'lsa ham ketaveradi. Mo'min odam shunaqangi yuvosh bo'ladi. Mo'min odam qaysar boyaki yakarov bo'lmaydi. Bir xil odamda shunaqa xulq bo'ladi. Odam charchab ketadi, safarga chiqsangiz ham birga bir inqisi doim uni rioyasini qilib yurish kerak. Salga xafa bo'lib qoladi. Bir narsa sezsangiz yo'q, nima uchun? Unga tushuntirish kerak. Har narsada unga tushun, nima menga aytmadinglar? Nima men bilmayman buni? Hamma to'yda eshitibdi, men oxiri eshitdim to'yda. Kecha meni o'zi ko'rdi, aytmadi. Mana shu gap ko'pda gapiraman desa. Mo'min odam bunday bo'lmaydi. Xuddiki nima yuvosh tuyaga o'xshash bo'ladi. Haythuma qida in qada, qayga yetalansa ergashadigan bo'ladi. Ya'ni mo'min odam sahl bo'ladi. Samh, ya'ni samh degani o'sha rozi bo'ladigan, bag'ri keng bo'ladi. Alloh azza va jalla aytadiki, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Mo'minlar birodardir, birodarlaring o'rtasini isloh qilinglar degan. Sahihaynda Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar. Rasululloh aytdilarki, masalul mu'minina fi tawaddihim va tarahumihim. Mo'minlarni o'zaro bir-birini yaxshi ko'rishlarida va o'zaro bir-biriga rahm qilishda, o'zaro bir-birlariga mehr oqibat qilishdagi misollari xuddiki bitta jasadni misoli kabi. Agarda jasaddan bitta a'zo agar kasal bo'lsa, betob bo'lsa, ishtaka degani betob bo'lib agar bitta a'zosi kasal bo'lsa, tada'a lahu sa'irul jasad, jasadni qolgan joylari uyqusizlik bilan va istima bilan bir-biriga chaqiradi. Tada'a degani bir-birini chaqiradi. Innamasdan buyog'i ishini qilib damini olib yotavermaydi. Ya'ni jasad xuddi shunday-ku, masalan tishi og'rigan odam uxlayladimi? Butun qo'l, oyoq, ko'z, fikr, miya hamma joy o'shanga safarbar qilingan. Musulmonlar xuddi shunday bitta jasaddek bo'ladi. Agar bitta joyi og'risa, qolgan hammani dardi o'sha joyda bo'ladi. Hozir o'shanday emas. Unday emas hozir, masalan odamlar unday birov dardi bilan nima o'lib ketmaydimi deydi. Nima qilsa, u ham kam unga hali deydi. Ana shunday ichi achimaydi mu'minga. Demak, bundagi muammo nimada? Iymonda. Agar mu'min bo'layotgan bo'lsa, iloji yo'q shunday bo'lardi. Innamal mu'minuna ikhva deganda, mu'minlar ikhva bo'ylar demayapti Alloh taolo. O'zi mu'minlar ikhva dir deb xabar beryapti. Ya'ni ey mu'minlar ikhva bo'ylar demayapti. Bu deganiki, agar mu'min bo'lsa, ikhva bo'lmay iloji yo'q degani. Ikhva bo'lmayaptimi? Demak, mu'minligida bu yerda halol bor, kamchilik bor degani. Va Muslimning rivoyatida keladiki, al-mu'minuna karajulin wahid. Mu'minlar xuddi bitta odamday deb kelgan. Yana u kishini boshqa rivoyatida kelgan, al-muslimuna karajulin wahid, musulmonlar xuddi bitta odamday. Agarda uni ko'zi og'rib qolsa, hamma joyi og'riydi. Agar boshi og'risa, hamma joyi og'riydi. Bu tafsiri o'sha hadisda tafsiri bu. Sahihaynda Abu Musa al-Ash'aridan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilib aytadilar, al-mu'minu lil-mu'min kal-bunyan.
mo'min mo'minga xuddiki qurilishdek binoday bo'ladi, ba'zisi ba'zisini ushlab turadigan, ya'ni mahkamlab turadigan bino bir birini pasti tepasini ko'tarib turadi. Hammasi binoni bir juzi, agar bir joy yiqilib ketsa binoligi qolmaydi. Va barmoqlarini bir biriga tashbih qildilar mana bunday qilib, ya'ni mo'minlar bir birini xuddi shunday ya'ni suyab mahkamlab turadi deganlarida. Imom Ahmadning musnadida Sahl ibn Sa'ddan rivoyat qilinadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladilar, aytdilarki mo'min iymon ahlidan, min ahlil iymon bimazlati ra'si minal jasad. Ya'ni iymon ahlidan mo'min kishi xuddiki jasadni boshi o'rnida bo'ladi. Ya'ni mo'min odam iymon ahlida hammasi o'zini qayerman deb o'ylaydi, men bosh qismman deb o'ylaydi. Ya'lamul mu'min li ahlil iymon, ahl iymon ahli uchun mo'min kishi alam chekadi, xuddiki boshdagi narsa uchun jasad alam chekkani kabi. Ya'ni mana bu narsa kama ya'lamul jasadu lima fir ras, boshdagi narsa uchun. Xuddiki nima degan ekan bu, al mu'min min ahlil iymoni bimazlati ras. Demak, mo'min kishi ahli iymondan bosh o'rnida turadi. Ya'ni har birimiz uchun mo'minlar xuddi bizni boshimizdek ekan. Agarda bosh og'risa butun jasad og'riydi-ku. O'shanday bir mo'minga agar og'riq kelsa, bizga o'sha narsa seziladi degan. Va fi sunani Abi Davud an Abi Hurayra radhiyallohu anhu ani Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol, Abu Davudning sunanda Abu Hurayra rivoyat qilib aytadilarki, mo'min mo'minning oynasi, mo'min mo'minning birodari, uni yakuffu anhu dai'atahu, uni yerini joylarini uni undan himoya qilib turadi, va yahutuhu min waraihi, va orqasida qolib uni himoya qilib turadi. Dai'atun degani insondagi qolgan, ya'ni siz ketgandan keyin sizdan nimada ko'zingizdan nariyoqda qolgan narsa doya bo'ladi. Safarga qilib ketsangiz, chiqib ketsangiz, uy joylaringiz va mol mulkingiz hammasi doya bo'ladi. Ya'ni mo'min ana shunday mo'minni narsasini qarab turadi. Yo'qolgandan shartda shipirib yib ichib yormaydi orqasidan. Ya'ni mo'min mo'minga ana shunday himoya qiladi. Agar o'lsa, kafanlaydi, yuvadi, olib borib ko'madi, haqiga duo qiladi. Qiynalgan holatda ko'rsa yordam beradi, salom bersa javob qaytaradi, kasal bo'lsa borib ziyorat qiladi va hokazo. Mana bu mo'minning ishi bular. Sahihaynda kelgan Anas radhiyallohu anhu dan Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar, Rasululloh la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sizlarning birortalaring o'zini birodariga o'ziga yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmaguncha mo'min bo'lmaydi dedilar. Sahih Buxoriyda Abi Shurayhin al-Ka'bidan rivoyat qilinadi, shu Nabiy sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilib aytadilar, vallohi la yu'min, Allohga qasamki mo'min bo'lmaydi, Allohga qasamki mo'min bo'lmaydi, Allohga qasamki mo'min bo'lmaydi deb 3 marta aytdilar. Kim bu odam ey Rasululloh deganlarida aytdilarki, malla ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Qo'shnisi uni zararlaridan omonda qolmaydigan odam. Bawa'iq degani bu butun o'sha uni hamma yomonligi degan, ozori. Ovqat qilsa sasitib qo'shniga chiqadi, mahdi. Yoki to'palang qilsa baqir chaqirib qo'shniga boradi. Qo'shnini avratini poylaydi, qo'shnikiga keldi ketdini hamma narsani bilib turadi bu va hokazo. Ya'ni bavoiq degani bu juda ham ya'ni nimasi ko'p ma'nosi. Bavoiquhu degan ay g'availuhu va shururuhu, birligi baiqatun degan ekan, baiqatun va hiya dahiya, ya'ni yomonliklari deymizda. Endi qo'shnisi uni yomonliklaridan omonda qolmaydigan odam. Hokim Ibn Abbos radhiyallohu anhumani hadisdan chiqaradi, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilarki, laysal mu'minul ladzi yashba'u va jaruhu ja'i'. Mo'min kishi qo'shnisi och bo'lib turib u to'q bo'lgan odam mo'min emas dedilar. Bedak laysal mu'min degani mo'min emas degani nima degani? Komil mo'min emas degani. Bu kofir degani emas bu, komil mo'min emas bu. Imom Ahmad va Tirmiziy Sahl ibn Muaz al-Juhaniydan chiqarib gan hadisda, u kishi otalaridan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilib aytadilar, man ato lillahi va man alilloh, kim Alloh uchun bersa, Alloh uchun man qilsa, Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh uchun g'azab qilsa, Imom Ahmad va anka halilloh, Alloh uchun nikohla bersa, ya'ni qizi bo'lsa masalan Alloh uchun deb turib nikohlaganda ham Alloh uchun ekan, shu din uchun deb turib bersa, ana bu odam faqat istakmala imanahu. Bir yodlab olgan degan hadis ekan, iymonini komil qilibdi bu odam degan.
imom ahmadni rivoyatida kelganki annahu saala nabiyya sallallohu alayhi vasallam an afdali iymon, rasulullohdan iymonni afzali haqida so'raganda aytdilarki an tuhibba lillahi va tubghida lillah, olloh uchun yaxshi ko'rishing va olloh uchun g'azab qilishing, yomon ko'rishing va tilingni ollohni zikrida ishlatishing. Va aytdilarki va ma hada, bu nima ey rasululloh deganda aytdiki va an tuhibba linnasi ma tuhibbu li nafsik, sen odamlar uchun o'zingga yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rishing va odamlarga o'zingga yomon ko'rgan narsani yomon ko'rishing. Pichoqni o'zingga ur, og'rimasa o'zga ko'r deydi-ku. O'shanday, ya'ni odam o'ziga yoqtirmagan narsani birovga ham yoqtirmasligi. Va u kishini Imom Ahmadni boshqa bir rivoyatida keladi va antaqula khayran aw tasmut, gapirsang yo yaxshilikni gapirishing yoki bo'lmasa sukut qilishing. Mana bu hadisda kelyaptiki anna kathrata zikrillahi min afdalil iman, Allohni ko'p zikr qilish bu iymondan ekan degan, iymonni afzalidan. Va yana Amr ibn al-Jamuhni hadisidan chiqargan Imom Ahmad, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan mana bunday deyotganliklarini eshitgan. La yahiqqul abdu sarihal imani hatta yuhibba lillah. Banda iymonni sof iymonga haqli bo'la olmaydi hatto Alloh uchun yaxshi ko'rmaguncha va Alloh uchun yomon ko'rmaguncha. Agarda Alloh uchun yaxshi ko'rsa va Alloh uchun yomon ko'rsa, bu odam Alloh taolo tarafidan bo'lgan viloyatga, do'stlikka haqli bo'ladi, valilikka haqli bo'ladi bu odam. Va yana Baro ibn Azibni hadisidan chiqargan, u kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan chiqargan hadisda Rasululloh aytadilarki, "Inna awthaqa ural imani an tuhibba fillahi va tubghida fillah." Iymon halqasini eng ishonchlisi Alloh yo'lida yaxshi ko'rishing va Alloh yo'lida yomon ko'rishing dedilar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, "Alloh yo'lida yaxshi ko'rgin va Alloh yo'lida yomon ko'rgin, Alloh yo'lida do'st bo'lgin, Alloh yo'lida dushman bo'lgin va fa innama tunalu vilayatullohi bidalik, Allohga valilik Allohni do'stligiga mana shu bilan yetiniladi. Va banda iymon ta'mini hech qachon topolmaydi, agar uni namozi va ro'zasi ko'p bo'lsa ham, hatto mana shunday bo'lmaguncha. Mana shunday bo'lmaguncha iymon ta'mini topolmaydi. Va odamlarni do'stlashliklarini ko'pi dunyo ishi ustida bo'lib qoldi dedilar. Buni sahobiy aytayapti. Odamlarni do'stlashishini ko'pi nima dunyo ishini ustida bo'lib qoldi. Va zalika la yujdi ala ahlihi shay'an, bu ahliga hech qanday narsa foyda bermaydi dedilar. Ibn Jarir Tabari va Muhammad ibn Nasr al-Marvazi bu hadisni chiqargan. Ihson martabasiga kelibmiz ekan. Inshaalloh mana shu qadr bilan bugunchalik kifoyalanamiz. Inshaalloh kelasi darsda o'sha ihson nimasidan. Hozir shu bugungi kungacha demak biz martabalardan o'sha nima iymon va islomni keng tushuntirdilar bu kishi. Bu narsada o'zi uzoq nafas olishga haqli bo'lgan mavzular bular. Yana shu ham ba'zi bir nuqtalarga ishora qildi, iymon usullariga ishora qildilar. Mana shu bilan biz shu nafas bilan qarasak, biz dinni qanchalik darajada yaxshi bir nima darajada yaxshilik bir tushunchaga ega bo'lamiz inshaalloh. Keyingisi ihson martabasi. Bu hadisda biz o'tgan hadisda iymon nima, islom nima, iymon nima, ihson nima deb Jibril alayhisalom so'ragandilar. O'sha bo'yicha ya'ni sharhlab kelyaptilar bu kishi. Allohu a'lam va sallallohu alayhi va sallam nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va alhamdulillahi robbil alamin.